Bir kambag'al bechora yo'lda ketayotsa, oldidan bir hamyon chiqdi. Ichini ochib qarasa, bir tiyin tanga bor ekan. Kambag'al "Ota-onam anchadan beri sut ichmagandi. Bu pulga ularga sut olib boraman", deb o'ylab turgan ekan, hamyon og'irlashdi. Ichini ochib qarasa, hamyonda 10 tanga turganmish. Kambag'al "Yo Xudo, qudratingdan", deb hayron qolibdi-da, "Undan ko'ra bu pulga bitta sigir olaman. Shunda ota-onam, farzandlarim ham har kuni tongda sut ichadigan bo'lishadi", deb o'ylagan ekan, hamyon yanayam og'irlashdi. Bu safar uni ichida anchagina pul turgan ekan. Kambag'al "O'tgan qish ota-onam rosa qiynalishgan. Sovuq xonada, endi bu pulga uyni ta'mirlayman", degandi, hamyon